Tibet donishmandlaridan maslahatlar Nurli media kanalida. Ba'zan sukunat eng yaxshi javob. Ko'proq kitob o'qing. Sekinroq gapiring, tezroq o'ylang. O'zingizni hurmat qiling, boshqa insonlarni ham hurmat qiling va barcha harakatlaringiz uchun mas'uliyatni bo'yningizga oling. Insonlarni kelib chiqishi va oilasiga qarab hukm chiqarmang. Men seni sevaman deganda shunchaki odat uchun emas, yurakdan, chin qalbdan ayting. Kechiring deganda o'sha insonning ko'ziga boqing. Kechirim so'rash ham samimiy bo'lishi lozim. Hech qachon boshqalarning orzusi ustidan kulmang va ular uchun harakat qilishlariga xalaqit bermang. Insonlarga ular kutganidan ko'ra ko'proq narsa bering va buni xursandchilik bilan amalga oshiring. Siz uchun muhim bo'lgan she'rmi yoki iqtibosni doimo ongingizda saqlang. Eshitgan narsalaringizni barchasiga ham ishonmang. O'zingizda borini barchasini isrof qilmang. Go'yoki ertangi kun kelmaydigandek uyquga yoting. Eng katta sevgi va eng yirik muvaffaqiyat katta tavakkalchilik orqasidan keladi. Har doim yo'qotganingizdan saboq olishga harakat qiling. Kichik bahslar qadrli do'stlikni buzishiga yo'l qo'ymang. Agar xato qilsangiz, uni yashirishga urinmang. Aksincha, uni mardlarcha tan oling va to'g'irlashga urining. Qilgan ishlaringiz va harakatlaringizni tahlil qilish uchun bir kunda bir necha daqiqa bo'lsa ham yolg'iz qoling. Siz o'zgarishlarga doimo ochiq bo'lishingiz kerak, lekin o'zingizning qiymatingiz rad etilishi evaziga emas. Odamlarga ishoning, lekin kirish eshigiga qulf osib qo'yishni unutmang. Sevgan insoningizning fikriga qo'shilmasangiz ham, hech qachon uning o'tmishini yuziga solmang. Barchasini bolalar bilan bo'lishing. Eng muhimi bilimlarni. Bu abadiy yashashning yagona usuli. Yerimizni asrang. Axir u har kuni biz ehtiyoj sezgan narsalarni beradi. Hech qachon sizni maqtayotgan insonga xalaqit bermang. Hech qachon birovning ishiga aralashmang. Sizdan so'ralmagan taqdirda maslahat bermang. Bir marta yolg'on gapirgan insonga qayta ishonmang. Yilda bir marta bo'lsa ham bormagan joylaringizda bo'lishga harakat qiling. Agar siz ehtiyojingizdan ham ko'proq pul topsangiz, boshqalarga yordam berishga harakat qiling. Barcha istaklar ham amalga oshmasligini unutmang. Yoshi ulug' insonlarni hurmat qiling. Siz bosib o'tishingiz kerak bo'lgan yo'llarni ular allaqachon bosib o'tgan. Muvaffaqiyatingiz uchun nimalarni qurbon qilishga majbur bo'lganingiz haqida o'ylang. Sizning meningiz sayohatingizning eng oxirgi nuqtasi. Boshqacha qilib aytganda, siz o'zingiz bo'lishga harakat qilishingiz kerak. Unutmang, ba'zan istakning amalga oshmasligi ham omad bo'lishi mumkin.